Galovkamiz tayyor bo'ldi. Xudo xolasa mana. Klapillari ham baland klapinga qo'yilgan, tekis chiqib turibdi mana. Shunaqa balandroq, podiumli klapinga qo'ysa balandroq, uzoqroq, umri uzoqroq bo'ladi. Klapinga ham yupqasi bo'ladi, qalini bo'ladi. Qalin klapin qo'yildi. Sababi sidlo ichiga kirib ketmasligi uchun qalinroq klapin qo'yilgan, usulinli klapin qo'yilgan. Xudo xolasa umr uzoqroq bo'lishiga sababchi bo'ladiganlardan bittasi. Endi bu ham temir. Hammasini mo'yka qilib, tozalab, chiska qilib, cho'tka qilib yeng klapin. Klapin sanligini ham yaxshisini qo'yilgan, koreyska qo'yilgan, xitoycha qo'yilmagan. Mana bu tepadi. Mana bu rasmdagi metkasi bo'ladi. Mana sep po'zdi boshqacha. Rangi boshqacha bo'ladi. Mana shu nuqtaga kelish kerak bo'ladi. Ikkinchisi ham shunaqa bo'ladi mana. Sepda ham bor, rasmda nuqtasi shunga olib kelinadi. Rasmdalik, kanavarlikka mana kanavarlikda mana shu nuqta bo'ladi. Nuqta mana shu rangi bo'ladi. Endi bunaqa rang yo bir xil o'chib ketib qolishi mumkin yoki to'qroq bo'ladi, qoraroq yoki qizil bo'ladi. Atak metka mana shu bo'ladi. Changan 98 talardan shunaqa bo'ladi, 98 talarda. Ko'pida shunaqa bo'ladi. Zazur ham normalniy. Mana bunaqa ham natijlar ko'p chiqmagan, normalniy chiqqan. Bundan ko'p orasida joy bor, yuradi bu. Xudo xolasa galovkamizni yechib oldik. Yig'ayotgan mashinamiz xudo xolasa tayyor. Bo'lindi, endi zavat qilamiz. Soat 9. O'chirildi yonu. Xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Ishlashlari yaxshi, soat xudo xolasa. Moy chiqishlari, ventilyator ishlab o'chlar hammasini tekshirib, keyin bemalol chiqazib yuboramiz. Xudo xolasa zo'r. Motor tekis. Galovka prokletka deb o'ylagan mashinamiz, klapindan chiqqan mashinamiz bo'ldi. Xudo xolasa zavat qo'yganmiz, tekshiramiz. Buni endi hozir ventilyator ishlab o'chishlarini tekshiramiz. Vaqtida ishlab o'chadimi, yo'qmi? Havo qolmaydimi? Bu Xitoylarning ko'pida, Xitoy mashinalarining ko'pida havo bittada chiqib ketmaydi, bir 2 marta, 3 martada chiqib ketadi. O'sha hisobiga havolarni chiqarib, ventilyatorlar vaqtida ishlab, vaqtida o'chishlarini tekshirib, telardan hech narsa oqmaydi, hammasini tekshirib, keyin bemalol chiqazib yuboramiz. Zavat qo'yganmiz, xudo xolasa. Motor tekis turibdi. Hamma narsa zakonli, xudo xolasa. Abo'yt olishlari ham zo'r. Gazga o'tganda ham muammo qilmaydi. Yangi klapinlar qo'yib, yaxshi o'sha podiumi baland klapinlardan qo'yib berdik, xudo xolasa. Maza qilib haydashsin, yaxshiligi buyursin, ko'p yursin. Endi bunaqa ko'plar savol beradi, masalan, klapin qo'ygandan keyin qancha yuradi, yo'qsa eng kam yurgani 50 ming yurgan. Eng kam yurgani mana shu biz o'zimiz qilayotganimiz. Eng kam yurgani mana shu 50 ming yurgan. Uzoq yurgani 120 ming, 150 minggacha yuradi. Endi u yurishga borib, keyin o'shani nagruzkali joylarda o'sha benzinga olib, keyin gazga olib, mana shunaqa qilib yursa, o'shanda umri uzoqroq bo'ladi, ko'proq bo'ladi. Endi biz faqat bu narsani o'sha yaxshisini qo'yamiz, lekin hammasiga misol uchun biz garantiya, javob deb aytmaymiz, chunki bu temir narsa. Temir narsaga hech kim garantiya, javob bermaydi, chunki bu narsani biz ishlab chiqarmaymiz, biz qilmaymiz. Xudo xolasa yaxshi chiqadi. Imkon qadar qo'ldan kelgancha sabablarini qilamiz. Endi hammasi Allohning xohishi bilan, Allohning izni bilan biz qo'limizdan kelgancha qilib berdik, qilib beramiz. Faqat sababini qilib beramiz bo'ldi. Xudo xolasa zavat qilib qo'ydik. Xudo xolasa ventilyator ishlab o'chyapti, vaqtida tez o'chyapti. Moy oqqan, germetikalar ham toza turibdi. Moy oqqan, patrulkalari quruq, suv oqqan joylari yo'q. Hamma joylari quruq. To'xtazi. Orqalari ham tekis turibdi, xudo xolasa.